assalomu alaykum ao said sayti muxbiri bu yerda juda yaxshi savollar bo'ldi endi biz faqat savol berish emas bir taklif ham berishni o'zimiz oldimizga bir maqsad qilib oldikki ya'ni yuqorida ijro masalasi kontrakt masalasi ko'tarildi tan olish kerakki shu kecha kunduzda bizda oliy ta'limimiz talabalarini ilm jihatdan saviyasi maqtaguylik darajada emas shunday ekan oliy ta'lim vazirligi mana shu bolalarni ilmi bilan ta'lim bilan shug'ullansa ijra masalasini yotoqxona masalasini boshqa bir tashkil zimmasiga olsa hozir ko'ryapmiz bu faqat oliy ta'lim vazirligi mutasaddilari bor boshqa vazirliklar go'yoki oliy ta'lim ta'lim darajasi talabalarini kerak emas lekin ertaga ular bitirsa hammasi o'ziga yaxshilan ishga olashu uchun hozir mana shu vaqtda ijrani uyni boshqa umuman kelajakda ham boshqa bir <laughs> tashkilot zimmasiga olsayu oliy ta'lim vazirligi hammasi ilm bilan shug'ullansa hozir ko'ryapmizki faqat vazir boshligidan oddiy institutni rektorigacha hamma ijra yotoqxona bilan bosh qotiryapti undan keyin ta'limda qanaqa saviya bo'lsin qanaqa yangilik bo'lsin shunday ekan taklif qilardikki bizni eshitib turgan hozir yuqori tashklot vakillari mana shu jiddiy qarasin oliy ta'limga ilmni berib qo'ysin bunaqangi bir ijra masalasi yotoqxona bilan boshqa tashkilotni zimmasiga rahmat rahmat o'zi bugungi matbuot anjumanida siz bilan bizni qalblarimiz bog'lanib ketdi o'qib ham yuboryapsiz ba'zida yuragimizdagi tubidagi bu o'zi xorij tajribasi dunyoda ta'lim muassasasi faqat ta'lim va uning sifati bilan shug'ullanadi biz shunga boryapmiz hozir e, ko'p masalalardan o'qituvchilar tashishdan foriq qilindi bu menimcha navbatdagisi bo'ladi chunki mana hozir talabalar turar joyini qurish tadbirkorlar orqali bo'lyapti topshiriqqa asosan ya'ni tadbirkor uni saqlaydi санузелi bormi oshxonasi bormi xonani ta'mirlash bormi tadbirkorni o'zi ta'mirlaydi bu bosqichma bosqich siz aytgan narsa boshlandi va eng muhimi yaqinda o'sha ijtimoiy tarmoqqa chiqqanda ta'lim sifatini qilish uchun guruh murabbiy degan institut bor o'qituvchini umuman vaqti yo'qku degan masala ko'tarildi bu ham eski narsada bir yarim yil bo'lyapti har bir yuz yigirma nafar talabaga tyutor <laughs> degan lavozim joriy qilindi u to'rt milliondan ko'p oylik oladi umuman o'sha vaqtida o'sha guruh murabbiyi bajaradigan ishni hozir tyutorlar bajaryapti hozir ta'limda ishlaydigan o'qituvchiga qog'ozbozlik ham yo'q oliy ta'limda qaysi o'qituvchida qog'ozbozlik bor raqamlashtirishga sho'ng'imagan bo'lsa u qog'ozdan chiqa olmaydida endi bo'ynigacha qog'oz bilan yuradi noutbuki bilan yursin plansheti bilan yursin platformalarga ulansin himsga ulansin mazza qilib dars bersin u sarg'ayib ketgan ma'ruza matnini masalan so'ralmayapti darsga ham kirish masalasida muhokama qilindi men vazir bo'lib dars bo'layotgan jarayonga kirmayman oliy ta'lim muassasalariga borsam hozir ko'plarida eshikda oynavand qilingan bir qismi o'shandan ko'rib o'taman tanaffus bo'lsa gaplashaman hatto talabani yig'mang men borishimga smenasiga qarang kuttirib o'tirmang ko'p masalalar barham bo'lgan yo'qolgan bitta yarimta yoqolgan yo' qolmagan uni butun oliy ta'lim tizimiga tamg'a qilish kerak emas uni shuning uchun men sizni fikringizga yuz foiz qo'shilaman bu navbatdagi oliy ta'limni o'ziga xos bo'lmagan ishlardan qadamlar qo'yilgan mana tadbirkorga berib boshlandi bu narsa man o'ylayman ikki uch yil ikki uch yilda talabalarni turar joyi bilan ham boshqa mas'ullar shug'ullanadi va ta'lim sifati faqat ta'lim sifati ta'lim sifati darslik jahon tajribasi shu bilan shug'ullanadi šu mana kuni kecha o'zingiz ham savol bergansiz magistraturaga til bo'yicha nima uchun qilindi meni sizni farzandlaringizga oliy ta'lim muassasasida professionallar dars bersin bitta tilni o'rganishga himmat qilolmagan oliy ta'limda men o'qituvchi bo'lishini tasavvur qilolmayman o'rganish kerak mana yanvarda biz yana imkoniyat beramiz qariyb qirq foiz kvota to'ldi uni ham yashirmayman qolgani yanvarda biz to'ldiramiz o'qish kerak bakalavrham oliy ma'lumot bakalavrligicha qolsin